Yoshi katta ota onalarimiz injiq bo'lib qolishadi. Hammaga ma'lum bu narsa. Inson qancha yosh ulg'aygan sari yana yoshlikka qaytadi, injiqlashadi, qaysarlashadi. Endi yoshi katta ota onalarimizni injiqliklariga chidashimiz uchun bizada nima bo'lishi kerak, ya'ni insonda nima bo'lishi kerak bunga chidash uchun desa, vijdonmi desa, yo'q, sabrmi desa, yo'q, chunki bular ham qatgachadirda, sabr ham qayerdadir tugaydi. Ho'p, unda ota onalarimizni injiqliklariga chidashimiz uchun bizada nima bo'lishi kerak desa, bizada iymon bo'lishi kerak. Iymonimiz bo'lsa, iymondan kelib chiqib ota onamizga yaxshilik qilamiz, ota onamizga sabr qilamiz. Man bitta ayanchli narsa eshitib qoldim, yaqinda eshitdim. Millati o'zbek, o'zini musulmonman deydi, o'lsam manga janoza o'qilsin deydigan odam, ya'ni bitta o'g'il ayolini gapiga kirib ota onasidan ro'zg'orini отдельно qilgan. Bitta uyda yashaydi, bitta hovlida yashaydi, lekin ota onasi bilan qozonini отдельно qilgan. Ota onasi pensiyasiga alohida yashaydi, o'g'li ayollari bilan, farzandlari bilan alohida ovqat qiladi, bitta uyda yashab. O'ylab ko'ring. И shu narsagacha borgan. Keyin ota ona aytganki unga: "Sanga og'irligimiz tushibdi shekil, bir uyga chiqib ketaylikmi arendaga topib, yoshimiz katta bo'lib qoldi, sani qiynab qo'yyapmizmi, bolam?" desa, u bola nima debdi? Ertasi kuni kelib: "Nima qildinglar, uy topdinglarmi, chiqib ketasizlarmi?" debdida. Shunaqa bir g'azablandim, shunaqa achindim shunaqa farzandga. Man nima degan bo'lardim shunga? Ota onangga qilgan muomalangni hech qachon unutmagin. Mabodo unutib qo'yadigan bo'lsang, xotirjam bo'lgin, sanga farzandlaring bir kun eslatadi. Ota onangga qilgan muomalangni farzandlaring albatta senga qiladi va albatta farzandlaringdan ko'rasan.